Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan programmalardan bittasi APK Cloner degan programmani ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programma Play Marketda yo'q, bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, programma silkasini opisaniyada qoldiraman, videoni tagidan bemalol uzandroid.uz silkasi tushirilgan adres orqali o'tib saytimizga skachat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, unda boshladik. Programmani hozir sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Bu qanaqa vazifalarni bajarishini o'zingiz ko'rasiz. Bu videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman, chunki bu programma juda ko'plab joylarda kerak bo'ladigan programmalardan biri. Qani unda videoni boshlaymiz, programmani ochamiz. Programmani ochganimizdan so'ng mana bizga xo'sh telefonimizdagi o'rnatilgan dasturlarni, ya'ni programmalarni ko'rsatib beryapti. Hozir bu programmalarni birortasini, ya'ni sizlarga hammalaringizda bor mavjud bo'lgan programmalardan birini tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, mana Telegram. Telegramni hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Undan oldin telefonimda o'rnatilgan programmalarni sizlarga ko'rsatib o'tishim kerak. Ya'ni har xil gaplar bo'lmasligi uchun mana ko'rib turganlaringizdek bu yerdagi programmalar, mana bu qismdagi ham programmalarni ko'rishingiz mumkin. Mana va oxirgisida mana bu pastki qismida mana ko'rib turganlaringizdek 4 tagina varaqcha bor. Mana shu 4 tali varaqni ham ko'rsatib o'tdim. Xo'sh, unda programmani ishlatishni davom ettiramiz. Xo'sh, mana Telegramni ustiga 2 marta bosamiz. Mana ochildi. Xo'sh, mana bu email qismida, ya'ni mana bu joyida yozilgan Telegram degan ism. Buni o'zgartirishimiz mumkin albatta. Masalan, xo'sh, o'z xohlaganda birorta bir so'zni yozib qo'yishingiz mumkin. Masalan, fotolar deb yozamiz. Fotolar. Okay. Fotolar deb yozdik. Mana bu ikkinchi qismi Изменить цвет значка. Ya'ni bu xo'sh suratni rangini o'zgartiradi. Mana ustiga bosganimizdan so'ng yurgizsak mana har xil ko'rinishga keladi. O'zimizga yoqqan birorta bir rangni tanlaymiz. Okay. Mana bunisini ham ko'ramiz hozir. Xo'sh, bu tepa, past shaklni, ya'ni ikonkani o'zgartiradi. O'zingiz xohlagan tomonga o'zgartiradi. 3-uchinchisi ikonkani aylantiradi. Ya'ni o'zingizga yoqqan tomonga, xohlagan burchagingizga aylantirib qo'yishingiz mumkin. Va keyingi zinachogimiz, bu zinachokka ustiga yozishingiz mumkin. Masalan, birorta bir so'z yozib qo'yishingiz mumkin. Fotolar deb yozdik, yana bunga ham fotolar deb yozib qo'yamiz. Faqat 3 ta so'z olar ekan mana bu. Tak, unda biz 4 ta nol yozib qo'ya qolamiz. Yozmasak ham bo'ladi. Xohlasalaringiz yozasiz, xohlasalaringiz yozmaysiz. Xo'sh, zamenitu ikonka, boshqa ikonkani qo'yishimiz mumkin bu yerdan. Xo'sh, boshqa birorta bir programmamizni ikonkasini qo'yib qo'yishimiz mumkin. Chalg'itish uchun faqatgina. Audio pullarni qo'yib ko'ramiz, qani ishlarmikan? Xo'sh, xuddi shunaqa qilib boshqalarini ham o'zgartirib chiqishlaringiz mumkin albatta. Xo'sh, tax bo'lgandan keyin hamma narsani to'g'rilab bo'lganingizdan so'ng mana bu zinachkani bosamiz. Xo'sh, okay tugmasini bosamiz. Biroz vaqt kutib turamiz, APK'imiz bizning telefonimizga saqlanib bo'lishini kutib turamiz. Mana azizlar, hozir bo'ldi. Ustanovka prilojeniyani bosamiz. Biz taxlagan programmani ustanovka qilishimiz kerak. Xo'sh, zinachkani surib qo'yamiz. Nazad. Ustanovit. Mana shu joyiga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Mana foto deb saqlanib qilyapti. Mana bu playerimizni ikonkasi o'rnatilgan. Mana ko'rib turganlaringizdek fotolar, lekin bu programmani ochsak hozir Telegram bo'lib ishlashi kerak. Albatta bu chalg'ituvchi
programmalardan biri. Mana tepa qismida fotolar degan programmamiz tayyor bo'ldi. Mana ochsak Telegram ochiladi aziz do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ha, aytgancha boya aytib o'tganimdek, bu programma Play Marketda yo'q. Yana Play Marketdan topolmadik deb xafa bo'lishmasligi uchun aytib o'tyapman. Bizning veb-saytimiz www.uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh, saytimizni opisaniyada qoldiraman, ya'ni videoning tagidan o'tib skachat qilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, UzAndroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. UzAndroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.